Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dinimizda fol birlik qilish, fol ochtirish, gunoh va taqiqlangan ishlardandir. Fol ochish bilan men g'aybni bilaman deyish yoki folchi g'aybni biladi deb e'tiqod qilish insonni dindan chiqaradigan ishlardandir. Fol birlikni turi ko'p, ular har xil vositalar bilan fol ochishadi. Misol uchun, yulduzlarga qarab, yoki munajjimlik bashoratlari, kartalar bilan, ba'zilar doirachalib fol ochadi. Endi turi ko'p uni. Muhimi bu yerda dinimizda nima uchun mana shu ish man qilingan? Dinimizda bir ish buyurilsa yoki man qilinsa, albatta uni bir hikmati bo'ladi. Unda buyurilgan ishlarga insonlarga foyda bo'ladi, qaytarilgan ishlardan insonlarga zarar bo'ladi. Shuning uchun bu narsalar man qilingan bo'ladi. Folbinlikda, folbinlik qilish, fol ochirishda g'aybni bilishga da'vo bor. Ya'ni kelajakda bo'ladigan ishlar, voqea hodisalarni bilaman deb da'vo qilish bor. Vaholanki, g'aybni bilish faqatgina Alloh taologa xos ishlardandir. Qur'oni Karimda Alloh taolo bu haqida shunday deydi: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Qul la ya'lamu man fis samawati val ardil g'ayba illalloh." Ayting ey Muhammad alayhissalom, osmonlar va yerdagi zotlarni birortasi g'aybni bilmaydi. Faqatgina Alloh biladi. Deb ayting deb Alloh taolo buyuryapti payg'ambarimiz alayhissalomga: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim." وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها الا هو ya'ni Allohni huzurida g'ayb kalitlari bor, ularni faqat Alloh biladi. Yana bir oyat karimada a'uzu billahi minash shaytonir rojim alimul g'aybi fala yuzhiru ala g'aybihi ahada illa man irtado mir rasul. Alloh g'ayb ilmlarini biluvchi zot. U ilmlardan hech kimni xabardor qilmaydi, magar o'zi rozi bo'lgan rasullar, payg'ambarlarni xabardor qiladi, deb marhamat qiladi. Demak, mana shu oyat karimalardan bilamizki, g'aybni bilish, ertangi bo'ladigan ishlar, voqea hodisalarni bilish faqat Alloh taologa xos. Ikki xil ilm bor. Birinchisi zohiriy ilmlar, ikkinchisi g'ayb ilmlari. Zohiriy ilmlar o'qib o'rganiladigan ilmlar, ularni biz o'rganamiz, o'qiymiz, amal qilamiz. G'ayb ilmini esa o'ziga topshiramiz. Ya'ni g'ayb ilmini olimi bo'lgan Alloh taologa topshiramiz. Endi kimki zohir ilmlarni o'rganib, g'ayb ilmlarini egasiga topshirsa najot topadi. Endi kimki g'ayb ilmlarini tekshirishni boshlasa, uni iziga tushsa adashadi. Demak, yuqoridagi oyatlardan xulosa yasaydigan bo'lsak, g'ayb ilmini ertaga nima bo'ladi, ertaga voqea hodisalarini faqat Alloh biladi. Lekin gohida o'zini payg'ambarlariga bildirib turadi. Misol uchun payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga Alloh taolo u kishini mo'jizalar bilan quvvatlash uchun g'ayb ilmlarini bildirdi. U kishi qiyomat alomatlari, ertaga qiyomatda sodir bo'ladigan hisob kitob, jannat, do'zax haqida bir qancha hadislarni bizga aytdilar. Bu Alloh taolo bildirishi bilan u kishi bizga bildirdilar. Lekin ba'zi bir sirlar bor, taqdirotlar borki, ularni Alloh taolo uzotlarga ham bildirmagan. Misol uchun qiyomat kunining qachon bo'lishi kabi voqealar hech kim bu narsadan voqif qilinmadi. Alloh taoloning o'zi buni sir qildi. Endi folbinlarni ikki turga bo'linadi asosan. Ba'zilari bor, ular jinlar bilan aloqasi yo'q va jinlar bilan aloqasi bo'lgan folbinlar bor. Jinlar bilan aloqasi bo'lmagan folbinlar asosan sodda odamlar bilan ko'p suhbatlashish natijasida tajribaga ega bo'ladi. O'sha sodda odamlarni aldaydi, xayoliga kelgan gapni gapiradi. Ana endi jinlar bilan aloqasi bo'lgan folbinlar ham borki, ular shu qadimdan davom etib kelayotgan sehr ilmini biroz o'rgangan bo'ladi. O'sha jinlarni o'ziga bo'ysundirish, ularni o'ziga xizmat qildirish kabi ishlar bilan shug'ullanadi. Ana ular o'sha folbinlar bir paytda o'zida sehr bilan ham shug'ullanadi. Ya'ni asosan isitish, sovutish kabi ko'p tarqagan ishlar bilan shug'ullanadi. Hadis shariflarda keladiki, kim folbinga borsa, uni tasdiqlasa, bir rivoyatda payg'ambar alayhissalomga, Muhammad alayhissalomga keltirgan narsadan uzoq bo'pti. Ba'zi bir rivoyatlarda o'sha payg'ambar alayhissalom keltirgan narsaga kufr keltiribdi deyiladi. Bir rivoyatda kim folbindan bir narsa so'rasa, undan 40 kun tavba eshigi yopilib qoladi degan rivoyat bo'lsa, bir rivoyatda kim folbindan tasdiqlamasa-da
uni oldiga borsa, undan 40 kunlik namozi qabul bo'lmaydi degan rivoyatlar ham bor. Demak, bundan ko'rinadiki, inson o'sha folbinlik qilishi, folbinga borishi, uni tasdiqlashi uni dindan chiqaradigan darajadagi ish bo'lsa, uni ishonmasa uning oldiga borish ham, sinish uchun borish ham, undan shu tavba eshiklarini yopilib qolishi, ma'lum muddatga ibodatlarni qabul bo'lmay qolishiga sababchi bo'ladi. Bu musulmon odam uchun juda qattiq ogohlantirish hisoblanadi. O'sha folbinning oldiga borishdan ham qaytarilishini sababi u yerga borganda folbin uni aldab qo'yishi mumkin. Uni o'ziga qalbida moyillik paydo bo'lib qolishi mumkin. Endi ba'zi bir o'sha folbinlik qiladiganlar yoki folbinlikka boradiganlarni o'zlarini bir maqol bor. Folga ishonma, folsiz yurma degan so'z bilan o'zlarini o'zlari aldashadi. Vaholanki Qur'oni Karimda Alloh taolo aytadiki, "Malahu fil oxirati min xalaq." Unga, ya'ni o'sha folbin sehrgarga oxiratda hech qanday nasiba yo'q deydi. Yo boshqa oyat karimada "A'uzu billahi minashaytonir rojim va la yuflihus sahiru haythu ata." Sehrgar qayerga borsa ham najot topmaydi, dunyoda ham, oxiratda ham najot topmaydi degan oyatlarni oldida bu maqol o'zlari to'qishgan bu maqol chancha ham e'tibori yo'q. Odamlarni chalg'itadigan yana bir narsa gohida folbinlarni so'zi to'g'ri chiqib qolishidir. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilinadi, Imom Buxoriy bobomiz, Oysha onamizdan rivoyat qilganlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan folbinlar haqida so'rashadi. Ya'ni ular g'aybni bilishni da'vo qilishi, ularning ahvoli haqida so'raganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam laysu bi shay'in dedilar. Ya'ni ular biror narsani bilmaydi g'aybdan. Ya'ni biror narsaga ega emaslar ular g'ayb masalasida, g'ayb ilmida deb javob berdilar. Keyin ular so'rashdiki, gohida ularning gaplari haq bo'lib chiqadi, to'g'ri bo'lib chiqadi deganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam to'g'ri so'zni jinlar eshitib olib, o'zlarini o'sha ham tovoqlarini quloqlariga yetkazadi, ular o'sha haq gapga 100 ga yaqin yolg'on qo'shib gapiradi dedilar. Mana bu haqiqat. Yuqorida aytganimizdek, jinlar bilan aloqa qiladigan folbinlarda o'sha jinlar farishtalarning davralaridan taqdirlar, kelajakdagi voqealar haqidagi gaplarni eshitishga harakat qiladi. Agar o'sha bitta so'z eshitib qolsa, shuni kelib folbinga yetkazsa, folbinga 100 ga yaqin yolg'onni qo'shib aytadi. Odamlar ham o'sha 100 ta yolg'ondan 99 ta yolg'oniga e'tibor qaratmaydi, bitta to'g'ri chiqib qolganini ushlaydida, shu folbin rost aytadi deb yurishadi. Oyat karimada aytiladi, Shuaro surasida a'uzu billahi minash shaytonir rojim hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli affakin asim yulquna as-sam'a wa aktsaruhum kadhibun. Oyat karimada marhamat qilinadiki, sizlarga payg'ambar alayhisalomga aytilyapti, buyurilyaptiki, ayting ularga, sizlarga shaytonlar kimlarning yoniga borishini aytib beraymi? Ular o'ta bo'xtonchi, o'ta gunohkor odamlarning yoniga, ya'ni folbinlar, sehrgarlarning yoniga tushadi. Yulquna sam'a degani ularga o'sha so'z yetkazadi. Ya'ni o'sha farishtalar davrasidan o'g'irlangan so'zlarni yetkazadi va ularning ko'pchilik yolg'onchidirlar. O'sha jinlar ham, folbinlik qiladiganlar ham yolg'onchilardir deyiladi. So'zimizning xulosasida shuni aytishimiz mumkinki, demak, folbinlik qilish, fol ochtirish bu bir oddiy masala emas, yuzaki qaraladigan masala emas. Bu iymon, kufr masalasi hisoblanadi. Shuning uchun folbinlik qilayotgan yoki folbinga borayotganlarga aytamizki, bu dunyo bir foniy dunyo, tez vaqtda o'tib ketadi. Oxirat bu boqiy hayot, unda yo jannat yo do'zax boqiy bo'ladi, davomiy bo'ladi. Oxiratda faqatgina iymon bilan borganlargina najot topadi. Shuning uchun mana shu folbinlik qilish, folbinga borish kabi insonni iymondan ayiradigan ishlarda tezda undan tavba qilish kerak, haq yo'lga qaytish kerak. G'ayb ilmini o'zini egasiga, ya'ni Alloh taologa topshirish kerak. Tavfiq Allohdandir. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.